It was officially, you saw the position of the government, the prosecutor general statement. Bosh prokuratura bayonotidan xabaringiz bor. Hukumatning bu xatti-harakatlarga munosabati aniq tiniq. Farg'ona kanali qurilgan, qotdi-qotdi ishlar bo'lgan. Tushunasizmi? Men majburiy mehnat tashar. Menda majburiy ish o'qimayman. Qadaringiz mana bu qadriyatimiz ku bizam. Ertaga ota-onamizga xizmat qilsa ham majburiy mehnat qiladi bular. Qadriyat yo'qotdik-ku. Qadriyat yo'qotdik-ku. Ota-onamizga xizmatdan ertaga majburiy mehnat deydi. Salla bo'lmasalar boshqasi qiladi, misol uchun. Qadriyat yo'qotdik hashar degan. Qani endi hashar? Qani? Itam duvini tozalab o'tiradi uyning ishi degan. Uyini o'zini uyini tozalab turamiz biz ko'chasida. First of all, we believe that an independent, free press is critical. Avvalambor, bizning nazarimizda erkin matbuot nafaqat majburiy mehnatga qarshi kurash va islohotlar uchun, balki umumiyatla O'zbekistonning kelajagi uchun muhim. Bunga teskari bo'lgan hech qanday bayonotga qo'shilmaymiz. Ikkinchi masala, hashar. Bu juda qiziq mavzu. Agar xalqaro mehnat tashkilotining konvensiyalariga qarasangiz, ularda jamoalarning bir-biriga yordamlashishi haqidagi istisnolar bor. Ixtiyoriy jamoaviy mehnat tushunchasi mavjud. Men ishonamanki, hashar bu O'zbekistonda jamoa, mahalla ahlining ixtiyoriy ravishda bir-biriga yordam berishidir. To'y ma'raka bo'ladimi, ariq zovur tozalash yoki yer chopishga o'xshagan. Buni jamoat tashkil qiladi va bu ixtiyoriydir. Majburiy mehnat nuqtai nazaridan esa bu yerda hech qanday muammo yo'q. Lekin ko'proq tashkillashtirilgan hasharlar bo'ladi. Xalqaro mehnat tashkilotining konvensiyalari ularga taalluqli emas. Bu yerda majburiy mehnatga doir odatdagi qoidalar ishlaydi. Ya'ni odamlar majburlangan ishni hashar deya olmaysiz. Hashar bo'lish uchun insonlar ixtiyoriy asosda uyushishlari va qatnashmaganlar taqdirda salbiy oqibatlarni o'ylamasliklari, qo'rqmasliklari kerak. O'zbekistonda hashar mavzusi jiddiy muhokama qilinishi lozim degan fikrdaman. Chunki hasharlarning qanday tashkil etilishi masalasida hamma narsa ham unchalik aniq emas. Va biz kelasi yil boshida hukumat bilan bu masalani muhokama qilmoqchimiz. Toshkent shahar hokimi bilan ham muhokama qilasizmi? Bajonidil. Siz uning jurnalistlarga tahdidini qoralaysizmi? Nazarimda qoralash qattiqroq ibora. Aytganimdek, so'z erkinligi va matbuot erkinligiga putur yetkazadigan hech narsa bilan biz kelishmaymiz va qoralaymiz. And freedom of the media, we do not agree with and we condemn that.